Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. 2021 yil 6-oktyabr kuni video qilyapman. Baxtiyor akamning uylaridamiz. Allohga ming qatlar shukr. Shu Baxtiyor akamning podpischilari uchun hozirroq ma'lumot berib, kerakli motivatsiyalarni berib, komandaga taklif qilamiz. İsmim Umidjon, Surxondaryodan ben. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ullanib, O'zbekistonda yaxshi daromadga erishgan yigitlardan biriman. Yoshim 29 da, 1 yil 8 oy bo'ldi Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini boshlaganimga. Obshi hisobda 7,5 ming dollar bilan boshlaganman. Hozirdagi daromadim 2 milliard 700 millionni tashkil qiladi. Kunlik daromadim 10 million so'm. Qanaqa 10 million so'm? Nima deyapsan? Deydigan odamlar bor. Insonda, insoniyatda bitta narsa bo'ladi. Insonda o'zini qarichi bo'ladi. Bu qarich qanaqa desek, O'zbekiston Respublikasini misol uchun o'zini qonun qoidalari bor. Misol uchun o'sha doira hisoblanadi. O'sha qonun qoidalardan chiqmaslik. Insonda ham xuddi shunaqa doira bor. Men oddiyroq qilib dehqoncha qilib aytganda bu qarich deyiladi. 2 million so'm, 3 million so'm yoki 5 million so'm daromad qilib yurgan odamda milliard pul topdim desangiz, og'anib tushadi. Nimaga? Chunki endi biz Baxtiyor kabi ekanimiz kursdoshimiz Obid Qosimov ustozimizdi, shogirdlarimiz. Bizlar o'qiganligimiz uchun qadriyat degan narsalarda, o'sha qarichdan chiqish degan narsalarda, o'sha darsliklardan o'tganmiz. Aytmoqchi bo'lganim, haqiqatdan ham shunaqa daromad bor. Agar o'sha Baxtiyor akaning kanallarini kuzatib borsalaring, obuna bo'lingizlar mehmonlar, ko'ryapman, prosmotr yaxshi bo'lyapti. Obuna bo'lib, layklarni bosib, gumbillatib, Surxondaryoda azart bilan like deyishadi. Shunaqa layklarni bossalaring, zo'r yaxshi bo'ladi. Xo'p, 10 million so'm daromad qanaqa qilasiz, Umidjon desangiz? Men kecha yo'lga chiqqanman, kecha abetda yo'lga chiqqanman. Kecha kechqurun, ya'ni 5-oktyabr kuni Toshkentga yetib kelganman. Bugun 6-oktyabr. Demak, 2 kun vaqtim o'tdi. 2 kun vaqt ichida 11 ming dollarlik yuk tarqatib kelganman yo'l bo'yi. I Toshkentga kelib bugun ertalab yukni berdik. Videosini qo'ydingizmi, Baxtiyor aka? Qo'ydik. Ha, Baxtiyor aka YouTube'da videosini qo'ydilar. 10 million so'm daromad. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi bir haftada bitta tuxum qo'yadi. Qo'ygan tuxumi 2 haftada ochib chiqadi. Bitta tuxumdan 30 ta lichinka chiqadi. Bergan e'tiboringiz, bergan mehringizga qarab 7 tadan 25 tagacha tirik qoladi. Mehr deganda oilamizga, turmush o'rtog'imizga beradigan mehrimiz, buni prosta yaxshi qarashga qarash kerak. E'tiborli bo'lib, vaqtida suvini berib qarasangiz, zo'r natijalarga erishasiz. Rizqni beruvchi bizni daromad qilishimizga sababchi bo'lgan Alloh. Allohdan so'rash kerak. Yaxshi natijalarni so'rab, yaxshi narsalarni fikrlab, yaxshi narsalarni o'ylab harakat qilish kerak. Baxtiyor aka bilan ikkalamizda 6 milliardga shartnomamiz bor. Xudo xolasa nasib bo'lsa, etap-etap yuklarni yetkazib beraman inshaalloh. Kim Baxtiyor akani komandasiga kirmoqchi bo'lsa, ishlamoqchi bo'lsa, marhamat, xudo xolasa nasib bo'lsa, yilni boshida, bahorni boshida, xudo xolasa chetga eksport qilib, yagomislarni chetga sotamiz va o'zim Baxtiyor aka orqali nasib bo'lsa yagomislar qabul qilinadi. Ekspertga chiqasam o'zi bo'ladimi, qiladimi degan narsalar o'zimda YouTube kanalimda ham bor, Umid Termiz kanalimiz bor. O'sha kanalda ham bor. Bitta narsani tushuntiraman, bitta sirni ochaman. Endi Baxtiyor akani kanaldagi odamlar qadriyati baland, o'zini tushunib olgan, yig'ib olgan odamlarligi uchun bitta narsani aytaman. Bir marta ekspert yuk chiqarsam 1 million dollar foyda qilaman. Yo, rostdan 1 million dollar. Dollarda aytayapman. Endi milliarddan 10 milliard bo'ladi. 1 million dollar foyda qilaman. Demak, ekspertga chiqish menga kerak. Ekspertga chiqishim uchun menga biyagomiz kerak. Bu biyagomiz qilish uchun men Baxtiyor akamiz juda katta bir plantatsiyalar yaratayapti, nasib bo'lsa. O'sha plantatsiyalarda kim agar qilaman degan yuragida sher yonayotgan odamlar bo'lsa, yonadigan odam yashaydi, oldinga qarab harakat qiladi. Men 1,5 yil oldin taksi qilib yurganman.
3000 so'm, 2000 so'mni odam bilarganman, 5000 so'mni. Bir kunlik kassam 100000 so'm bo'lgan. Bu degani 1 yilda 3000 dollar pul ishlaganman degan. Choyi kelyapti, kuniga 3000 dollar pul ishlayapmiz. 5000 dollar ishlayapmiz. Allohga ming qatlashgan. Sizlar bilan Surxondaryodan, Termizdan Umidjon bo'ldi. Sizlar yaxshi kanaldasizlar. Baxtar ekani kanallardasizlar. Nasib bo'lsa, yana yangi videolar qo'yib, yangiliklar qilib, nasib bo'lsa, yaxshi natijalarga erishamiz. Men real hayotda bor insonman, insonman mana. Yuzlarim qimillaydi. Haqiqatan ham realni narsani aytayapman. Alloh yo'q. Sog' bo'linglar, sizlar bilan Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon bo'ldi. Sog' bo'lasiz.